Do'stlar, sizlar bilan Arti Show ko'rishimdan xursandman. Rahmat sizlarga, birga bo'ldim. Endi esa harakat 2-ga. O'shaning uchun obuna bo'linglar. Bugungi videomizda men yolg'izman. Unda bo'lmasam, unda let's go. Boshlaymizmi? Vah, do'stlar, men yurgandim, qarasam qandaydir darcha topib oldim. Xo'sh, qaranglar, aytdi qandaydir maymun, keyin kiramiz. Xo'sh, kelsam, qaranglar, uy, dacha bu, dacha sotiladi. 128 oho, mayda portal bor ekan. Taqiqlanadi kirish, mayli ketdik. Uy magazini, mana shu ekan dacha. U, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Voy, qaraysan, yaxshimisan? Men o'sha dachani ko'ryapsanmi? Ha, ko'ryapman. O'shani sotaman, 108 mmga. Ha, rahmat. Hozir o'ylab ko'raychi, bormikanmi? O, bor ekan. Mana. Ha, shu yaxshi savdo ko'ryapsan, o'sha ichiga tashlaysan. Aniq 128 o'sha. Okey, ikkisak. 69 69 128. Ha, to'g'ri bo'lsin. O'shani do'stlar, o'shanisi ko'ringlar. Oho, bor ekan. Qo'yanglarga deb o'zi uraman, yuring. Hop. Mayli, ketdim. Aniq mangami endi bo'ldimi? Uni olib tashlaveraymi yog'och taxtani? Ha, bo'ldi. Xo'sh. Rahmat, do'stlar. Ketdi endi, olib tashlayman. Zo'rni so'z qo'yamiz. Artishok dachasi. D E. Artishok dachasi. Qaysi qilmay qoldi? Taqiqlanadi. Bo'ldi. Wow, basseynlar bor ekan. O, suzib ko'rikchi. Xo'sh, uni mol nima qilyapti meni dachamda? Nima narsa bo'lsa? Bitta joyda tursa-da. Qani yana hayvon? Qo'y. U mol ko'rsa obuna bo'lasiz. Unda go. Voy, sal qashib ketdi. Go. Hozir o'lamiz. Voy, temashni. Hozir tegizamiz. Ana, tegdi. Hozir saklayman. 1, hozir 2, 3, yuzda keldi. Voy, narsa, voy, narsa, narsa keldi. Narsa, susam, narsa, chuchikram. Chiqadigan joylar. Wow, ko'rishini qarang atrofga. Wow, skelet nima qilyapti? Nima narsangiz, skeletlar jangi bo'ladi. Mana bitta zarbada kamonni o'qini olib tashlaylik. Ketdi. Birinchi mana shu burchak. Nima bor ekan? Qani, ovqatni kirayotgan joyini, wow, yo'qligan joy ekan. Aytdan bor ekan, hozir to'xtanglar, mana shu yerda anaqa. O'shana qildim do'stlar, qo'limizni yuvib olib, qilich, suvi, voy. Buni bilishimiz qiyin ekan, to'g'rimiz bor ekan. Keyin yeymiz, wow. Qani yuvmaymiz. Shuncha stakana blok almas evim bor ekan. U qo'yib qo'ygan ekan. Bilmaganda mayli. O'zi bolasi bo'larkan. Mana do'stlar, sizlarga zonasi o'rgatay. Garchi qilich qo'ysanglar, bu yerga kerak emas. Diamond sword qilib qo'ygan. Keyin bu yerga o'zgartirsanglar bo'ladi. Mas qilach. Ana. Mana almas qilichi deb qo'ygan. Mana buni almas topor. Daraja yetmayapti. Almas qilichimiz bor. Damlamala, to'xtanglar, bittasini olib ko'raylikchi. Ichib olamiz. O, sakrash qobiliyatini berdi. Butilka suv to'ldirib yuboramiz. Va, maydon Yu-mayu, dam oladigan yo'q. Va, maza to'sh. Sanqoso. Suvni solib qo'yamiz. Almasni deydi, versagimiz bor. O'tadigan. Ha, pechkalar. Issiqqina, voy, bitta nima? Ha, kirovatim ekan. Vau. Nezir ham bor ekan. Boramizmi? To'xtanglar. Omon qaytib kelish uchun xayr oqibatini yo'q qilay. Yig'may. Yig'. Yu, do'stlar, ko'ringlar, qo'rqinchli sakra mashina tushdi oldimga. Endi uringlar. Hop. Ketdik. Yig'may. Yu, sog' qol, hali 6 ona yegan ekanman. Qayerdan keldi bu? Voy. Voy. Ketdi do'stlar. Ko'rib keldik. Mana nima senga? O'g'irmadi. Qayerdan keldi Spiderman? O'rgimchi. Qayerdan aytibman uni ya? Mana. Mana. Sekin o'tib yubordik. Mana. Molni ham uramiz. Bunday qilsak sal qiyshiq ketdi. Asa pas. Ana. Biz baribir urmaguncha qo'ymaymiz. Kerak emas. Do'stlar, ana ko'ringlar. Bitta sakraymiz. Voy. Mazza. Mazza. Qarang do'stlar, o'zimiz water drop qilaychi. Agar water drop qilsam, o'zini ko'ringlar. O'xshamadi, yana qilamiz. 3 ta imkoniyatdan bittasi ketdi. Ya. Xo'sh, har safar men 1, 2 da o'xshataman, 3 da o'xshataman. Qani go. Hozir munchada o'laychi. Yo'q. Agar hozir uddalolmasam, oxirgisi o'zimni yo'q qilaman. Xo'sh, bunaqa joy bo'lmayapti-da. Atga qilaychi. Hozir men maytga tushdimi? Maytdan tushib jonim kechir, lekin qandaydir qilib, lekin endi u bilmaydi. Kech tushdi do'stlar. Uxlaymiz, bir kechamiz ketdi. Voh. To'xtanglar. Qo'limizni yuzimizni yuvib, ah, bo'ldi. Kiyimimizni yechib qo'yaylik. Og'ir botadi. Ertaga boshqasini yana hop uxladik. Voh, o'zim rosa charchaganman. Voh, ertalab tushibdi. Qani kiyimimiz yo'q, bu safar buni kiyamiz. Ertaga uni kiyamiz. Qani, hop, hop, ana mos tushdi. Qani oz ko'ramiz. Ana chip chiroyli bola deymiz. Almas qilishmi? Ovqatlanib olib, zo'r tushdi. Zo'r yeydi. O'zicha. Xo'sh, nima qilmoqchi? 4 ta yeymiz. Qani, hozir bismillah Deymizda. Voh, shirinligini. Voh, mancha. Voh, qo'limizni yuvardik. Yuvali. Ko'chaga chiqaylikchi. Yop. Hop, hop. Daraxtlarimiz bor ekan. Ye, creeper aka. Assalomu alaykum. Hop, hop, mayli. Kelguncha, ma. Musor o'ynasasiz. Qani? Ha, Spender aka, yaxshimisiz? Ochildi, uraman. Shah, hujjat qilyapsizmi? Bitta so'ramay o'lasiz. Nima deyapsan? Ishonmaysizmi? Men, men, yopishib qolding bobo. Ket, ma, unaqa o'lib ket. O'lib ket. Ha. O'sha tovuq urib beraymi? Mana. Uchib ketdi. Ma sen, Ketdi, ketdi, ketdi. Magazinchiga yoniga borikchi. Qalaysan? Aka. Ha, qalaysan, yaxshimisan, xayrli tug'il, tinchmisan, yo'g'ing ketdi. Ha, endi jo'natib qo'yasan endi, bo'ldi. Vaqti tugadi. Nima? Ikki stak yuz emimdan berdimi senga? Sen kallang joyida uchun narsalar ko'rdingmi? Ha? Ular maniki po'qi deb seni qaytarmayapsan, tushunyapsanmi? Men ovqat bir kunlikka berdim. Nima? Do'stlar, bu nima deyapti? Shuncha ikkita emirli yemayu. Shuncha pul bir kunlikka shunchalik qimmat turadimi? Hozir buni nima qilsam bo'larkan do'stlar? Kommentariyaga yozinglar. Buni nima qilsam bo'larkan? Sen aralashma, hozir dadamni chaqirib kelaman, hozir obunachilaring bilan seni yoradi. Tushunyapsanmi? Yomonlayapsan meni obunachilaringga. Sen nima deyapsan? Qaytarib olaman. U qaytarma, u qaytarma deyapman. Sen meni uryapsanmi? Uraymi? Uraymi? U urma, bo'lsin. Meni qanaqa itaryapsan? Ye, orqaga qiz qanaqa ketdi? Bo'lsin. Ye, yaramas, sen nima qilding mani? Hozir seni o'ldiraman, shu qilichini ko'ryapsanmi? Mana senga kerak o'zi. O, bo'ldi, urma. Agar obunachilar kommentariyaga yozsa, buni like bosib qo'ysa, keyin kommentariyaga yozsa, men o'qib chiqaman. Agar uyga qaytarib bersin desa, men qaytaraman. Agar qaytarib berma desa, o'sha cho'p olaman, shaqillatib uraman. Tushunyapsanmi, do'stlarimni chaqir. Ha, bo'ldi. Hozir shuni ko'rasanmi? Tayinlanib turaver, tushundingmi? Senga mana tushunyapsanmi? Mayli, qo'yaymi? Ha, xo'sh, ko'ramiz, sen kommentariyada o'qib ko'ramiz. Kim omad kelar ekan, manimi yo sana? Xo'sh, do'stlar. Qani, bo'lmasam kommentariyaga yozinglar, like va obunada bitta qilib qo'yinglar. Nima bu ketadimi? 10 ta obunachi va 10 ta like kelsin, shundagina qani bo'lmasam ko'ramiz. Bo'linglar, bo'linglar, like bilan obuna bo'linglar, shuncha anaqami kommentariya yozib ketinglar, uyga qaytarib bersin deylar. Qishlog'imniki nima qilay? Kreativga o'tib ham nima qilay? Любой ishni qilaman. Bo'lmasa unda kommentariya yozinglar. Xayr! Xayr, obuna bo'lib like bosinglar. Aytganini qilinglar.